Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Mbappe'ning onasi endi o'g'lining ishiga aralasha olmaydi. FIFA reglamentiga kiritilgan o'zgarishlardan so'ng Kylian Mbappe'ning onasi Faisal Amari agent sifatida ro'yxatga olinmadi. Ispaniyaning Marca nashri ushbu faktga e'tibor qaratdi. Endi PSG forvardi hech bo'lmaganda vaqtincha yangi agent topishiga to'g'ri keladi, chunki uning onasi muzokaralar olib borish huquqiga ega emas. Manbaning qayd etishicha Faisal Amari kamida keyingi may oyiga qadar litsenziya ololmaydi. Kylian Mbappe'ning PSG bilan amaldagi shartnomasi 2023-24 mavsum oxirigacha amal qiladi. Mishmishlar fransiyalik hujumchini Real bilan bog'lashda davom etmoqda. Kutilmagan burilish Messi va Ronaldo raqobati davom etishi mumkin. Lionel Messi va Cristiano Ronaldo Ispaniyada 10 yil davom etgan raqobatni yuzaga keltirishdi va tez orada Saudiya Arabistoni maydonlarida o'z janglarini davom ettirishlari mumkin. Quyida ushbu mulohaza haqiqatga yaqinmi yoki yo'qligi xususida so'z yuritamiz. Messi Saudiya Arabistoniga yaqinlashadi. Inter Miami hujumchisi Messi Saudiya Arabistoniga uchib ketishga Saudiya klublaridan biriga ijara asosida o'tishga yaqin. Messining jamoasi MLS play-off bosqichiga chiqa olmadi. Endi ular uchun vaqtincha tartibda mavsum 21-oktabr kuni Charlottega qarshi o'yindan so'ng tugadi. Shu tariqa 2022-yilgi jahon chempioni fevral oyining oxirigacha Florida jamoasida o'ynamaydi. Natijada ikki tashkilot Saudiya Arabistoni futbol federatsiyasi va Saudiya davlat investitsiya fondi Messi vaqtinchalik yaqin shartda o'ynay olish uchun ehtimoliy kelishuv ustida ishlamoqda. Sky Sport muxbiri Rudi Galettining xabar berishicha, kelishuv Messiga futbolsiz bunday uzoq vaqtni o'tkazib yubormaslik imkonini beradi. Jurnalistlarning ta'kidlashicha, bu harakat David Beckhamning 10 yil avval Milan va PSG'dagi qisqa o'yinlarga o'xshash bo'ladi. Yozda Inter Miami'ga o'tishdan oldin Messi'da 3ta variant bor edi. Barcelona bilan qayta shartnoma imzolash, MLS'ga o'tish yoki Al-Hilolning foydali taklifini qabul qilish. Shubhasiz u Miami'ga borishga qaror qildi, ammo bu Saudiya Arabistonining 36 yoshli futbolchi uchun qiziqishini yo'qotganini anglatmaydi. So'nggi kurash. Messi yana raqobat qanday ekanligini his qila olishi mumkin. Axir e'tibor bersangiz, MLS'dagi individual kuchli futbolchilarning saviyasi Saudiya Arabistoni chempionatidagi futbolchilardan pastroqdir. Qolaversa, Messi va Ronaldo uchun ham bir-biriga qarshi o'ynash qiziqarli bo'ladi. Bu ikkalasi uchun ham futbolni yuqori saviyada yakunlash ajoyib bo'ladi. Joriy mavsumda Ronaldo Al-Nassr safida 8 ta o'yinda maydonga tushib, 10 ta gol urdi va u faoliyatini yakunlash va taslim bo'lish alomatlarini o'zida ko'rmayapti. U 41 yoshida Portugaliya terma jamoasi safida jahon chempionati 2026da o'ynashni rejalashtirmoqda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Kamavinga Real bilan shartnomasini uzaytirdi. Taniqli insider Fabrizio Romano yarim himoyachi Eduardo Kamavinga Real bilan shartnomasini uzaytirgani haqida ma'lumotni tasdiqladi. Jurnalistning yozishicha, fransiyalik futbolchining yangi shartnomasi 2029-yilning iyun oyi oxirigacha amal qiladi. Avvalroq boshqa manbalar shartnomaning qisqaroq muddati 2027-28 mavsum oxirigacha mo'ljallanishi haqida yozishgandi. Qayd etilishicha, Kamavinganing yangi shartnomasida maoshni oshirish ko'zda tutilgan. Shartnomada 1 milliard yevroga sotib olish opsiyasi mavjud. Eduardo Kamavinga 20 yoshda, u Real Madrid safida 110 ta o'yin o'tkazib, 2ta gol urgan va jamoadoshlariga 5ta golli uzatma bergan. Ancelotti'ning o'rniga Realda aniq nomzod bor. Madridning Real klubi hali Carlo Ancelotti'ning o'rniga jamoa bosh murabbiy kim bo'lishi borasida bir qarorga kelmagan. Mavsum yakunlangach, italiyalik Braziliya terma jamoasiga ishga ketishi mumkin. Insider Jose Alvarez'ning xabar berishicha, qirollik klubi bosh murabbiy lavozimiga asosiy nomzod fransiyalik mutaxassis Zinedine Zidane bo'lib ko'rilmoqda. U allaqachon 2 marta qaymoqliklarni boshqargan va ularni La Ligada chempion bo'lishga olib kelgan. Tomonlar hamkorlikni qayta tiklash bo'yicha muzokaralar olib bormoqda.
Benzema Saudiyadagi futbol darajasidan hayratda qoldim. Madridning Real klubi sobiq hujumchisi hozirda Al-Ittihodda to'p tepayotgan Karim Benzema Saudiya Arabistoni chempionatidagi futbol darajasi haqida gapirdi. Men Saudiya Arabistonidagi futbol darajasidan hayratda qoldim, chunki Yevropada avval bu ligani hech kim kuzatmagan. Bu yerda g'alaba qozonishni istaydigan ko'plab yaxshi futbolchilar to'p tepadi deydi Fransiyalik to'pirar. Shuningdek, Karim Benzema Saudiya Arabistonidagi Makka shahriga borish haqida gapirdi. Makkaga borganingizda ajoyib tuyg'uni his qilasiz. O'zingizni qulay va xotirjam his qilasiz. Umid qilamanki, har bir musulmon Makkada bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Men bu yerda ekanligimdan baxtiyorman, deydi Fransuz yulduzi. Eslatib o'tamiz, Karim yozda erkin agent maqomida Realdan Saudiya klubiga o'tgandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.